siz xursand bo'ling. Siz 5-inchisi bo'lasiz. Tushunyapsizmi? Zinhor, bazinhor xafa bo'lmanglar. Juda ko'pchilik xafa bo'ladi. Men olmoqchi edim, nega men xohlagan mashinani palonchi oldi deydi. Men olmoqchi edim dedi, nega bu men xohlagan narsani oldi deydi. Aksincha, o'sha polyada siz ham borsiz. Yaqini yuring, energiyasini oling. Shunda sizda ham bo'ladi. Tushunyapsizmi? Shukr qiling, yaqin yuring. Koinot qanday ishlaydi? Darajada ko'tarilayotganda birinchi o'rinda sizni atrofdagi insonlaringiz ko'tariladi va ular sizni tortib olib chiqadi. Chunki ularning fikrlashi sizga o'tadi. Biz bitta polyada bo'lganimizdan keyin biz bir xil fikrlashni boshlaymiz. Shunday ekan, ular ko'tarilyaptimi? Demak, o'sha uravinda koinotda, o'sha darajada siz ham ko'tarilishni boshlaysiz. Faqat siz ulardan keyin ko'tarilasiz. Tushunyapsizmi? Agarda qalbda xafachilik bo'lmasa, siz aytishingiz mumkin, nimaga buncha bunaqa deb. Chunki ular sizdan oldin niyat qilgan. Shuning uchun ular sizdan oldin erishdi. Tushunyapsizmi? Chunki ular sizdan oldin orzu qilgan. Shuning uchun ular sizdan oldin erishdi. Shuning uchun xursand bo'lish kerak. Bu degani ular erishdimi? Demak, men ham qila olaman. Demak, menda ham bo'ladi. Albatta. Shuning uchun xursand bo'lish kerak, shukr qilish kerak. Atrofingizdagi odamlarda borligi uchun, ular erishgani uchun shukr qiling, xursand bo'ling, chunki siz ham yaqin kunda erishasiz va albatta o'sha narsaga e'tibor qaratib, o'sha narsani eslab qolishga harakat qiling. Mana bu dugonam men xohlagan uyni oldi. Uraman, xursandman. Dugonam uchun xursandman. Mana bu dugonam men xohlagan mashinani oldi. Uraman, xursandman. Men atrofimda boy odamlar paydo bo'lyapti. Demak, men 5-inchisi. Tushunyapsizmi? Mana shunday fikrlash kerak. Ana o'shanda tez va oson kirib keladi sizning orzuingiz, sizning hayotingizga. Endi